Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz obunachilari. Navbatdagi ishimizni o'rnatdik. Bu yerga to'rtta oraliq veranda o'rnatganmiz. Balkon profildan каленый birli oyna soldik. Kuydirilgan. Kesaklari ham, o'rtalari ham balkon bo'ldi. Ko'rishlar mumkin. Oq birli oyna soldik. Ustilar oldilari olgan. Ko'rishlar mumkin. Shu joyda jami 16,5 million so'mga bo'ldi. Bu tomoni past arka fon, so'rin usti bo'lgani uchun. Tepadan bittadan burchqalari bor. Havo almashtirgani. Birlari juda ham zo'r chiqdi. Bu splashni oyna bo'lgan. Va o'rtaga qo'ygan maqsadimiz anaqaga kuch yemagan bo'ldi romga. Ruchkalar doimgidek zo'r ruchkalardan qo'yganmiz. Kodirobkalar ham zo'r chiqdi, Alloh xohlasa. Bezlar original akfa qo'ydik. Zamonaviy турецкий zo'r zamonaviy qo'yganmiz. Ular qo'richqasi o'rnatyapti yana bitta. Tashqari ko'rinishi bu romini. Kimga shunday akfa eshik romlar kerak bo'lsa, 91 487 12 37 nomerlarimiz aloqa chiqarasizlar. Vodiy bo'ylab dastlabki o'rnatib berish ichida.